Mana bugun bizada Dongfeng birinchi замена 008 salon filtr, воздушный filtr, biz motor moy, reduktor moy hammasini almashtiramiz. Mana tachka. Nima bo'ldi, aka? Yana bitta foydali mahsul ana qilib qo'yaylik, video qilib qo'yaylik. Salon filtri ham juda ajoyib ekan, bularni бардачок i yo'q. Hop, hozir anaqani yo'q oling. Buni бардачок i yo'q, mana shu anaqa o'zi tortib chiqariladi. Shuni qo'lni tortsa o'zi chiqib ketar ekan. И bu yoqda pechka qo'yib qo'ygan ekan. Ammo salon filtri anaqasini yechib qo'ydim. Telefoningiz. Qopqog'ini yechib qo'ydim. Mana ichida salon filtr bu yoqida. И bu yog'idan ham yechib qo'ydim. Ko'ryapti. Endi mana pechka ham to'rtta boltda turar ekan. Mana shuni bo'shatib olaman hozir. Ikkita, uchta, to'rt. Shuni sal yotqizib turib salon filtri olaman. Dongfeng 008.